Xabaringiz bor, Italiya A seriyasi 7-chi turi doirasida Genoa klubi o'z maydonida Roma'ni qabul qiladi. Ayni paytda barchani mazkur bahsda hamyurtimiz Eldor Shomurodov ishtirok etadimi yo'qmi degan savol qiziqtirmoqda. Genoa shahrida bo'lib o'tadigan uchrashuv oldidan mezbon klub matbuot xizmati Genoa tarkibini e'lon qildi va afsuski bu safar ham Eldor Shomurodov qaydnomadan o'rin olmadi deb yozmoqda Tribuna.uz. Xuddi Fantacalcio'ning yozishicha Eldor Shomurodov oyoq mushaklaridagi jarohat sabab ketma-ket 3 o'yinda Roma'ga qarshi bahsda ham maydonga tusha olmaydi. Ayni paytda futbolchi tiklanish jarayonini o'tkazmoqda. Qayd etilishicha o'zbekistonlik hujumchi FIFA kullari bois yuzaga keladigan tanaffusdan keyin Genoa asosiy tarkibiga qaytadi. Eldor Shomurodovdan tashqari klub himoyachisi Davide Zappacostada ham jarohat bor. Ma'lumot uchun Genoa klubi bugun 8 noyabr kuni Roma'ga qarshi bahsda maydonga tushadi. O'yin soat 19:00 da boshlanadi. Eslatib o'tamiz, Shomurodov O'zbekiston milliy jamoasining Birlashgan Arab Amirliklarida o'tkaziladigan bu safargi yig'iniga chaqirilmagan. Shunday qilib Eldor Shomurodov A seriyaning 8-chi turi doirasida Udinese'ga qarshi maydonga tushishi mumkin. Genoa Udinese'ga qarshi o'yinni safarda o'tkazadi. Uchrashuv joriy yilning 22 noyabr kuni bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Biz o'zbekistonlik muxlislar nomidan Shomurodovning jarohatdan tuzalib, tezroq maydonga qaytishini va gollar urib, o'z muxlislariga quvonch ulashishini tilaymiz.